Dostlar grupluya koşulduk mi? Ha. Avaz daha mı? Avaz yok da. Alo, işte yapsalar mı? Assalamu aleyküm. Selamun aleyküm. Demek bu dersimizde başlayalımız. Kısa yine ben nazari kısmından az yine çöntürüp ötüp etemem ki bir tane programlaştırış karayımız. Eğer bir arada savalların bu az bir başlayalım mı? Bunlar hemen. Marhamat, savallar bu Domla bu yani. Ameliyatını başlasaydı yaxşı olardı da. Büyükle bağlaşını, ordinatışını. Ordinatışını mı? Demek azim ekranlarına DevC++'de ordinatılardırken programmasını taşıp koydum. O şey yani çüntüremem bu mesela. Buladı mı? Buladı, buladı. Kirsten 30 tab oldu. Ula kırgınca ben nazar kısmını başlayıp durayım. Demek bugün dersimizde sınavına uygulanışımız gerek bugün derseler. Konsolda kritik çıkarışını uygulanışımız gerek. Keyin simvolunu okuyor ve yazışını uygulanamız. Konsolda formatlı kritik ve çıkarışını karayımız. Formatlı degeni demek gerekli şekilde ekranlığa malumatlar çıkarışını karayımız. Keyingisi formatlı modifikatorlar, printf scanf funksiyalardan faydalanışını karayımız ve format spesifikatorlarını korup çıkarımız. Yani formatlaş için kanaka spesifikatorlar gerek. Mesela cadvalını çıkarış için cadval şekilde demek ustun ve satırlarla acilatıp çıkarış meseleleri az yine mürekkeplik kıladı. Bana şunlar için mahsus funksiyalar işlep çıkılgen. Sonlarını kritiş, mesela sonlu kıymetlerini kritiş ve onlarını oku bağlı için kullanılan operatörlerini işleyemiz. Hem de bizge malum ki kompüterine kırtılgen herkende malumat demek kompüterinin hatırası da saklanır. Şu saklanan malumatlarını hatıra adresi boyunca kritiş degen meseleyim var. Bana bunu hem görüp çıkarız. Demek dasturunun kodunu ben aldığı dersimde düşündürdüm. Bunun strukturası bana bunda şekilde buladı. Yine bir mertte istatı ötemez. C++'de demek baş harfler ve küçük harfler farklanadı. Birbirinden farklanadı. Şimdi karayın. Eğer etibar verip karayken bulsanız ekranda bana bu da dasturunun kodu durdu. Umumi dasturumuz C++'de programma yazmak için bulsak programmamız bana şu kısımlardan ibaret buladı. Mesela deyelik salam sözünü ekranda çıkaradığın dastur. Düzeltgen bulsak onu auditoriyede kursatken edeyim sizlerge. Bana bunda şekilde printif funksiyasından faydalanışımız mümkün buladı. Şimdi bana şu programmaga çüntürüşler veremem. Demek birinci satırda karayın, birinci satırda durup da preprocessorlar ya ki direktiveler deb atalı uçu satır durup da. Bu bana bu rüşvetke bilgisi bilen başlanıp uçu elementler direktive değil. Demek bir de include sözü yazılgen bu biriktiriş degen mananı bildiradı. STDO ise bu demek kütüphanenin namı. Asla sekinlik bilen her bir mevcut bulgen kütüphanelerini urganıp bora uğramız. Üçüncü satırda ikinci satır boş duruptu. Çünkü bir yerde funksiyelerini yazışımız mümkün. Lekin hazır bizde dasturumuzda funksiye koşumça funksiyadan faydalanma gelmiş. Üçüncü satırda dasturun asosiy main funksiyası joylaşken main funksiyasının alttan etibar veretken bulsanız int sözü yazılgen. Int sözü bu bütün degen mananı bildiradı. Demek main sözü main funksiyası bütün kıymetlerini kaytarıcı funksiye. Yani bana şu dasturunun bana bu figüralı kaosda 4. 9. satırlar aralıkta yazılgen bana figüralı kaos durdu. Ama şu kaoslar içinde yazılgen kıymetlerini bütünlük içe ekranga çıkarıp beradı ya ki bütünlük içe hesaplar beradı de yani. 6. satırda demek istediyor kütüphanasına tekişli bulgen printif funksiyası kursatılgen printif degeni print degeni bu peçet kılıç f bu funksiya bulganlığı için printif koşulgen. Demek bana şu funksiya yardımı da şu funksiyanın bana bu kızıl kaoslar içi de turgen harkanda element ekranga çıkıcı element hesaplar. 8. satırda return sözü ham bu standart. Daim yazılış gerek. Bu en dasturun ahırda, ahırki satırda bana figural kaosdan aldığını yazıladı ve noktalı virgül bilen yakınlanadı.
Bu return degani qaytarish degani. Demak, bosh funksiyaga, ya'ni asosiy funksiyaga o'zining qiymatlarini qaytarib beradi. Endi kiritish va chiqarish funksiyalari, demak, kiritish uchun biz scanf funksiyasidan foydalanamiz. Mana scanf degan funksiya bor. Ya'ni klaviaturadan bir ma'lumot kiritmoqchi bo'lsak, demak, shu scanf degan so'zdan foydalanamiz. Marhamat, savollar bo'lsa berishlaring mumkinmi? Jahongir Jo'roqulov qo'l ko'taryapti deb chiqyapti. Nima gap? Bitta orqaga qaytarib turing slaydni. Slaydni tashlab qo'yaman hozir. Yo'q, savol bermoqchi edim. Ha, ayting. Mana shunda 9 qator ku, shunda hamma dasturda shunaqa 9 qator bo'ladimi? Yo'q, yo'q. Endi men hozir dastur elementlarini ko'rsatish uchun bo'sh joy tashlab yozganman-da. Ha, tushunaman. Tushunarlar. 9 qator, minglab qator bo'lishi mumkin programmangiz. Yo, bilaman, 4-chi va 9-chida nima qo'yish kerak. Mana shu, mana har bir, mana birinchi satrda yozilgan mana bir shotkali include har bir dasturda bor bo'lish shart. Bu nima kommentariy edi? Kommentariy emas bu. Bu chiqaradimi uni ham? Pythonda kommentariy bu shotka bilan yoziladi. C++da esa direktivalar shunday yoziladi. Ha, tushunadim. Va mana int main funksiya mana oddiy qavs va figuralli qavsni ichida turibdi mana. Mana shu int main bu hamma dasturda bo'lishi shart, asosiy funksiya bu. Ustoz, davay. O'zi int mainni oddiy qavsi bor-ku, shuning ichiga nima yoziladi? Uning ichiga argumentlar yozishimiz mumkin. Argumentlar yozgan vaqtimizda u lokal o'zgaruvchilarni o'sha argumentlar ko'rsatishimiz mumkin, lekin odatda argumentlar bu funksiya uchun mana bu figural qavsning ichida ko'rsatib o'tilgani o'tilishi tavsiya etiladi. Bu mana bu qavsning ichiga hech narsa bo'sh qoladi. Hech narsa yozish shart emas. Yozib ko'rsak tushunamiz-da uni. Ha, keyinchalik ba'zi bir masalalarda o'sha qavsning ichiga funksiyaning argumenti yozilish biladigan holatlari ham bor, ularni ham keyingi darslarda ko'ramiz. Aslida standart holatda tavsiya etiladi, bo'sh qoldirish. Ustoz. Labay. O'tgan safar iloji bo'lsa. Bitta gapiringlar. Ustoz, men bu agar iloji bo'lsa mana bu zapis qilib olishga ruxsat berasizmi? Organizator nima qilsa, ruxsat bersa nima qilar ekanmiz? Zapis qila olar ekanmiz sizlar. Biz men o'zim zapis qilib, boyagi bitta kanal ochib qo'yib, o'sha kanalga tashlab qo'yaveraman. Aha, qiziq bo'ladi. Yo, organizator ruxsat bermasa qilib bo'lmaydi-da. Xo'sh, davom etamiz. O'qilyapti. Bu buni Visual Studio deb yozsak ham bo'ladimi yo faqat ana bu dasturda o'tsangiz demasangiz bo'ladi, faqat Visual Studio'da console rejimini ishga tushirasiz. Ha, bo'ldi, tushundim. Ha, C++ qilib ishga tushirish kerak-da. Ha, uni ishga tushirganman. Ha. Xo'sh, demak, konsolda kiritish uchun scanf funksiyasidan foydalanamiz. Chiqarish uchun esa printfdan foydalanamiz. Mana ekranda ko'rib turibsiz, buni demak, slayddan yaxshilab o'qib olasiz. Hozir misollar yordamida ko'rib ketamiz. Biz masalan, format spetsifikatorlari quyidagicha bo'lishi mumkin. Masalan, butun tur intga tegishli bo'lgan formatlar. Agar foizdan keyin d soni qo'yilsa, bu o'nlik shakldagi sonlarni kiritish va chiqarishni bildiradi. Qabul qiladi. U soni harfi qo'yilsa, o'nlik shakldagi ishorasiz sonlarni, ya'ni musbat sonlar deganida, bu ishorasiz degani musbat sonlarni. O harfi 8lik sanoq sistemasidagi ishorasiz sonlar, X harfi esa 16lik sanoq sistemasidagi ishorasiz sonlarni qabul qiladi. Mana misolda ko'rib turibsiz, mana A teng 16 sonini 3 xil ko'rinishda chiqaryapmiz. Mana bittasi D shaklida, kechirasiz. Bittasi D, ya'ni 10lik shakli, ikkinchisi O bilan chiqaryapmiz. Mana O bilan chiqarsak bu 20 ga teng bo'lar ekan 8lik sanoq sistemasida, X bilan chiqarsak u 10 ga teng bo'lar ekan. Demak, bu 16lik sanoq sistemasida. Demak, mana bitta A o'zgaruvchini 3 xil 3ta sanoq sistemasida natijalarni ekranga chiqarishni ko'ryapmiz. Buni hozir amaliyotda misolda ham ko'ramiz. Endi long int, ya'ni uzun sonli
uzun son long degani uzun degani. Uzun degani boyagi xona birlikleri mesela birlik, onlik, yüzlik, minglik ve milyonlik deymiz ku. Ana shu xona birlikleri juda katta bo'lgan sonlar long turiga tegishli bo'ladi ve long turiga tegishli bo'lgan sonlarni chiqarish uchun LD, LU, F LD, LU'dan foydalanar ekanmiz. Float turiga tegishli bo'lsa F, E, G shaklda, double turiga tegishli bo'lsa LF, LY, LG shaklda foydalanar ekanmiz. Mana ekranda misol keltirilgan. Masalan, double turiga tegishli double turiga tegishli 16.3 sonini 3 xil ko'rinishda chiqaryapmiz. LF ko'rinishda, LY ko'rinishda, LG ko'rinishda chiqarsak, mana pastda yozilyapti. Birinchi holati 16 10lik sanoq sistemasida ko'rinishi, ikkinchi holati demak eksponensial ko'rinishi, uchinchi holati boyagi yaxlitlangan ko'rinishda chiqarilyapti. Demak, misol mana. Demak, ikkita butun son kiritsak, o'sha butun sonlarni adres bo'yicha o'qish qarang. Adres bo'yicha o'qilman desak, oldiga mana bunaqa belgi qo'yamiz. Bu shift bilan 7 orqali bajariladi. Demak, mana shu sonlarning adresini ko'rsat desak, demak, adresdagi sonlarni mana bunday shaklda adres bo'yicha yig'adi va adres bo'yicha ekranga chiqaradi mana. Mana formatlarni qarang. Kiritilgan LD soni va ikkinchi LD sonlarning yig'indisi 3-chi LDga teng degan yozuvni qo'yib 3ta o'zgaruvchini kiritgandim. Mana bu yerda chiqarishda kiritilgan 18 va 33 sonlarni 1-chi LDning o'rniga 18 ni qo'ygan. 18 kiritilgan 18 kiritganmiz mana bu yerda demak kiritishda mana 18 33 kiritganmiz. Shuni demak mana bu formatga qo'yib chiqyapti mana. 18 33 va yig'indisi 51 ni mana bu yerda qo'yib beryapti. Demak mana shunaqa formatlarni keltirish uchun print F funksiyasidan foydalanar ekanmiz. Endi arifmetik amallar. Qarang, arifmetik amallar matematikadan ozgina farq qiladi. Ozgina farq qiladi. Masalan deylik, n teng 7, m teng 2 bo'lsa, ana shularni birinchi n ni m ga bo'lganingizda mana bunday oddiy chiziq orqali, mana bu slash bilan bo'lish amalini bajarganimizda bu butunlik bo'lish deyiladi. Natijasi 3 ga teng bo'ladi. Aslida matematikada bu 3.5 ku, to'g'rimi? 7 ni 2 ga bo'lsak, lekin bizda dasturda natija 3 ga teng deb ko'rsatadi. Chunki buning turi int bo'lganligi uchun. Endi agar yaxlit bo'lgani uchunmi? Ha, butun son bo'lganligi uchun. Hmm. Endi double qarang. Mana bu natijaning turi ham intda. Endi natijaning turini double desak, u holda natijani 3-0 shaklda chiqaradi. Endi qoldiqli bo'lish, mana bu foiz belgisi bilan bo'lishni bajarsak, u holda u qoldiqni hisoblaydi. Natija 1 ga teng bo'ladi 7 ni 2 ga bo'lsangiz. Marhamat, qo'l ko'tarayotganlar savol berishingiz mumkin. Domla, bu 7 dagi son agar butun bo'lmay, unli son bo'lganda qanday bo'lardi? Kasr son bo'lgandami? Yo'q, agar masalan 7 butun 2 bo'lsa-da. U holda mana bu turini biz int deb beryapmiz-ku. Ana shu int deb berayotganligimiz uchun hozir mana bunday shaklda yozilyapti. Mana shu intga tegishli bo'lgan amallarni ko'rsatyapman sizga. Tushunyapsizmi? Mana pastda double deb bergan holatlarim bor. 7 bo'lganda qanday bo'ladi? Agar 10li onli boya siz aytayotgan kasr ko'rinishdagi sonlar bo'lsa, u holda mana bunday shaklda mana double u double turiga tegishli bo'ladi, double yoki float turiga tegishli bo'ladi. O'sha holda bu butun bo'lganligi uchun natijasi butun son chiqdi-ya? Ha, turin butun deb e'lon qilganimiz uchun natijasi butun chiqdi. Ya'ni mana bu amal mana n taqsim m deb yozyapman-ku. Mana shu amalning natijasi bu butun sonni, butun qismini oladi faqat. Tushundim. Tushundingiz-a? STR ham bor, STR. Endi qarang. Mana bu foiz orqa, mana foiz belgisi bilan bo'lishni bajarsam, bu qoldiqli bo'lishni bildiradi. Ya'ni bo'linmaning qoldig'ini hisoblaydi. 7 ni 2 ga bo'lsak, demak 3 butun 1 qoldiq qoladi, to'g'rimi? Ana shu qoldig'ini natijasini beradi. Endi 3 butun 5 3 butun 5 dollar. Double deb beryapmiz. Double berilganimizda mana bunaqa beryapti. 5 ni 2 ga bo'lganingizda 2.5, lekin
turi mana bu ko'rinishi butun bo'lganligi uchun natijani mana bunday shaklda beraman. Buni men to'g'ridan-to'g'ri mana bu misolda ko'raylik, ha? Agar amaliyotda mana misol yozib ko'ramiz. Mana ko'rinyapti mana bu ekran. Dasturda ko'rindi. C++ ko'rindi. Endi mana bu birdaniga shu yerda ishlashni ham ko'rsatib o'tib ketaman. C++ dasturlashda muhitda, demak, birinchi qiladigan ishimiz dasturni ishga tushirganimizdan keyin mana fayl menyusi ekranimizda new bandidan source faylni ishga tushiramiz. Mana bunaqa oyna ochiladi, mana. Mana shu ekraningizda ko'rib turgan oyna ochiladi. Bu oynada demak dastur kodini yozish imkoniyati paydo bo'ladi. Oddiy Word, Blacknote dasturiga o'xshagan oyna bu. Bu yerda klaviaturada matn kiritishingiz mumkin. Masalan, albatta lotin grafikasida ishlaymiz biz, inglizcha yozuvda. Demak, ruchkaga qo'yamizda boya aytgan asosiy direktivani yozamiz, include ni yozamiz. Va boyagi stdio kutubxonasini chaqiramizda. Demak, intmain funksiyasini olamiz va mana figurali qavs bilan blokni yop ochamiz. Endi mana int turiga tegishli a teng 7, b teng 2 deb yozib, endi ekranga chiqaramiz. Print f ekranga chiqaraylik a bo'lingan b ni. Va mana bu yerda satr oxirida nima bor edi? Return degan so'z bor edi. Buni albatta yozishimiz kerak. Yozmasak ham dasturimiz ishlaydi-yu, lekin ba'zi bir katta dasturlarda xatolik berib qolishi mumkin yoki noto'g'ri qiymat chiqarishi mumkin. Shuning uchun albatta buni mana bu satrni albatta yozishimiz kerak bo'ladi. Ana endi. Biz ham shu programmani siz bilan baravar ishlasak bo'lmaydimi? Kompyuteringiz bormi? Ha, ko'pchilikda bor. Ko'pchilik kompyuterdan kiradi. A, kompyuterda kirayotgan bo'lsa, demak, bemalol kompyuterga o'rnatilgan. Ba'zilarda kamchilikda yo'q-da. Mana DevC++ degan qayerdan olishni. Mana bittasini ayting, birga-birga bajaraylik, tezroq esimizda qoladi. Telegramda tashlangan ko'p programma. Programmani men Telegramda kanalga tashlab qo'ydim mana. Ha, hozirda ko'rib olsak maylimi? Bir kanalga tashladim mana. Ko'chirib olasiz. Buni ko'chirib olganingizdan keyin arxivdan birdaniga o'rnatish tugmasini mana buna mana bitta exe degan fayl ochiladi arxivdan. O'shani ishga tushirsangiz mana bunday o'rnatilish boshlanadi. Ha, hozir bitta o'rnatib olaylik. Mana o'rnating o'shani. Bu kanal bizda ham bormi? Biz ham qo'shilganmizmi? Ta qo'shilmagan unga. Hozir guruhingizga tashab qo'ydim-ku o'sha kanalni podpisat qilinsa nomerini. Kodini tashab qo'yganman, o'shani ochib mana. Computer engineering guruhiga tashaldi boya. Qarang, mana bunaqa narsa chiqadi. Mana tilni tanlaysiz. Kerakli tilni tanlaysiz-da, OK tugmasini bossangiz o'rnatiladi. Endi menda hozir o'rnatilganligi uchun, ishlab turganligi uchun men admina beraman. Qolgani oddiygina jarayonlar. Hammasida OK, next bosib ketaverasiz. Hech qanday bu yerda boshqa o'zgarish yo'q. Tilni tanlaysiz, ruscha yoki inglizcha qilib o'rnatishingiz mumkin. Men cancelni bosib yuboraman. Ko'rib turibsizlar ekranni. Aha. Ana endi Telegramda qolib ketdi. Telegramda tur. Mana bu. Telegramni ko'ryapsizmi ekranda? Mana shu yerda открыть kanal desangiz ko'ryapsiz. Masofaviy ham tashladim. Ochib olsa ana endi dasturni davom ettiramiz. Ustoz, bizlar ham kirib olaylik. Ha, endi Zoomda vaqtimiz chegaralanganda shuning uchun. Bundan keyin yana bitta dars bor. Yana bitta dars bor. Unda ham amaliyot qilamiz. Unda ham amaliyot qilamiz. Ustoz, davla 2 tana degan. O'sha kimasi tayyorlab turaylik o'shani. Programmani. Ha, hozir tushuntiring, keyingi darsga tayyorlab qo'yamiz hammamiz. Qarang, mana demak programma yozdim. Men bu programmada
ikkita A va B sonlarini qiymatlarini programmaning o'zida, kodning o'zida ta'minlanib qarang. Telegramda qolib ketdi. Nima bo'ldi? Telegramda qolib ketdi. Ekran Telegram turibdimi? Ha. Ha. Az to'g'rilaymiz. Mana. Endichi? Ha, okey. Qarang, int turiga tegishli ikkita o'zgaruvchi e'lon qildim. A va B o'zgaruvchilar va ularning qiymatini shu yerning o'zida ta'minladim mana. A ga 7 ni, B ga 2 ni ta'minladim. Va natija printf funksiyasi bilan A taqsim B ni ekranga chiqar deyapman. Marhamat, qo'l ko'tarayotganlar, nima savolingiz bo'lsa gapiravering. Savol yo'qmi? Davom etamiz. Atayim bosh o'ynashdi. Demak, endi dasturni ishga tushirish masalasi. Dasturni ishga tushirish uchun birinchi o'rinda bu dasturning kodini saqlab olishimiz kerak. Buning uchun mana bu klaviaturadan F9 tugmasini yoki mana bu ekraningizda ko'rib turgan mana 4 ta kvadratchani bosasiz. Mana bunday bossangiz ekranga mana bunday saqlash to'g'risidagi oyna chiqadi. Va faylga nom berasiz mana bu yerda. Masalan A ni B ga degan nom qo'ydimda saqlanit qilaman. Mana saqlanit bo'ldi. Faqat ashibga berdi. A taqsim B. Nima ashibga berdi? Int. Int qolib ketdi dedim. Yuqorida bo'lish amalini yuqorida bajarib olaylik yaxshisi. Int turiga tegishli seni olamanda seni bo'lishni bajaraman. Va print qo'shtirnoq ichida natija. Mana endi natija hisoblandi. Mana xatoliklar yo'q, ogohlantirishlar yo'q. Dasturimiz 1.75 sekundda kompilyatsiya bo'ldi. Endi F10 tugmasini bossam ekranga natijani chiqaradi mana. F10 tugmasini bosaman, natija mana bunday shaklda. Uchun ekranimizda ko'rinadi. YSD shaklida F9 F10. Mana endi natija ko'rindi mana. Mana formatini kiritmayapmiz-da mana ekranda ko'ryapsiz-a ekranni. Mana natija degan 3'ga teng deb chiqaryapti. Endi ana shu berilgan sonlarning turini o'zgartiraman. Mana bu labay. Ko'rinmayapti. Nima ko'rinmayapti? Natija 3 qayerda chiqdi? Mana mana. A bu boshqa ekran bo'lgani uchun ko'rinmayaptimi? Ha. Mana. Bir vaqt sizdek. Ha, endi ko'rindi. Ha, endi ko'rindi. Endi ko'rindi-da. Demak, natija teng 3 degan yozuv chiqdi. Endi mana dasturimizda endi mana bu natijaning sening turini o'zgartiraman. Boya yuqoridagi misoldagidek, masalan, double deb o'zgartiraman. Ya'ni bu haqiqiy son bo'lsin natijasi deb o'zgartirib, mana bu yerda 3.0 chiqaradi hozir. F deb qo'yishim kerak. Albatta formatini boya ko'rdik-a buni. Va F9 ni bosaman. Va F10 ni bosaman. Birinchi saqlab olganimdan keyin endi F10 ni bosdim. Mana 3.0 degan yozuvni chiqardi. Mana ekranni yana demonstratsiyani ko'rsataman. Ana ko'rinyapti-da, demak. Natija 3. Mana bunaqa son chiqdi.
Xo'sh. Ana endi ikkalasini ham butun ham double bo'lgan holatlarini ustoz, davay. Keyingi para ham mana shuni bitta paftor qilsak bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Xo'p. Qarang, mana bu yerda C o'zgaruvchini double ga yozaman, int o'zgaruvchiga yana bitta int turiga tegishli bo'lgan, masalan, D o'zgaruvchiga xuddi shu amalni qaytadan bajaraman mana. A teng B deb. Ikkala holatda endi ikkalasini ham chiqarish kerak. Buning uchun demak, mana birinchisida double ni chiqaradi, ikkinchisida mana bu yerda demak D deb qo'yishim kerak butun sonda. Mana shu ikkalasi demak mana bu yerda D ni chiqarish kerak. Va ekranni ko'ryapsizlar-a? Ha, ko'ryapsiz. Ko'rayotgan bo'lsangiz, demak F9 ni bosamiz va F10 ni bossangiz mana ikkita natijani chiqaradi. Bittasi natija 3, faqat bu yerda hozir formatda yonma-yon chiqaryapti, sababi biz keyingi satrga o'tish belgisini qo'ymadi. Mana natija 3-0 deb ikki xil shaklda chiqarib beryapti. Hozir buni mana bu yerga keyingi satrga degan yozuvni qo'shamiz. Mana bunday, agar slash bilan slash, mana teskari slash bilan n harfini qo'ysam keyingi satrga deb degan qiymatni beradi. Keyingi satrga degan qiymatni beradi. Buni demak alohida satrda printf funksiyasini yozib alohida satrga kiritaman. Uni to'g'ri gapni eshitmayapti. Xo'sh. Demak, agar e'tibor bersangiz, mana natijani mana bunday shaklda birinchi butun son uchun butun butun holati uchun demak 3, double holati uchun 3-0 degan qiymatni chiqarib berdi. Xo'sh, endi keyingi amallarni qarab chiqamiz. Keyingi amallarimizda masalan qo'shish amalini ko'ramiz. Yoki mana bu sonlarning butun sonlarini bo'lganda nima uchun doim butun chiqadi? Keyin qoldiqli bo'lish masalasini qaraymiz. Masalan, mana bu dasturimizda yangi dasturga joy yangi kod ochib olaman va yangi dastur yozaman. Include Endi yuqorida nima kimdir savol bormi kimdadir mana bu yerda qo'l ko'taryapti deb chiqyapti. Savollar bo'lmasa davom etamiz. Demak, endi qarang, mana shu 4 ta o'zgaruvchi e'lon qildim. Birinchi AB degan o'zgaruvchi int turiga, ya'ni butun turga tegishli, CD degan o'zgaruvchi esa haqiqiy turga tegishli, double float turiga tegishli bo'lgan o'zgaruvchilar. O'sha o'zgaruvchilarni ekranda qiymatini ekran klaviatura orqali kiritadigan holatni qaraymiz. Scanf funksiyasi bilan demak kiritishimiz kerak butun turdagi ikkita sonni. Ikkita sonni kiritishimiz kerak. Bu sonlari demak A,
B deb yozib qo'yaman mana. Va kiritilgan sonlar hozir shu holatda bitta dasturda oxirida return funksiyasini yozib olishimiz kerak. Dasturni zagrosa qilib ko'raman, xatolik bor yo'qligini bilish uchun. Demak, float. Demak, xatolik mavjud emas va ekrandan kiritish. Demak, kiritish uchun dasturni ishga tushiraman va kiritish mana create ekranga kiritish mana kursor turibdi mana shu yerda demak ikkita son kiritishim mumkin masalan 35 va 26 degan sonlar kiritaman mana enterni bossam demak ikkita sonni qabul qildi 35 20 bu sonlarni qabul qilganligini tekshirib ko'rish uchun ekran tekshirib ko'rish uchun ularni qiymatini hisoblayman mana bu yerda Demek dasturga o'rnatib chirdim men. Dasturni ishga tushira oldingizmi? Ha. Yaxshi. Demak, mana int turiga tegishli qandaydir k soniga yoki s soniga, demak a plus b ni qiymatini ta'minlayman va uni ekranga chiqaraman. Printf demak Natija teng. S. Qo'yib qo'ysam, demak, dasturni qayta ishga tushiraman. Ha, mana bu yerda nuqta vergul. E'tibor bering mana. Har qanday satr buyruq tugagandan keyin albatta nuqtali vergul bilan tugashi kerak. Nuqtali vergul bo'lmasa xatolik beradi. F9 ni bosamiz va F10 bilan ishga tushiramiz. F10 bilan ishga tushirganimizda Demak, mana bunday oyna. Bu oynada demak, boyagi ikkita sonni kiritaman. Masalan, 35 joy tashlaymanda, masalan, 42 ni kiritsam. Ha, boshqa ekranga chiqib ketdi yana. Internetimiz yaxshi. Nima yaptimi deyman. Yulduz opa davom etib olavering. O'sha davomatni qanaqa birinta sistemada yurityapsizlarmi yoki kirganlar screenshot qilinadi. Davomat qildim 59 ta odamni. Boya 66 ta edi nimaga? Ya 60 ta bo'ldi hozir. Ya'ni kamayib ketyapti. Bu nimaga? Endi kirib chiqib turtiladi. Endi 66 problema. Ekran ko'rinyapti? Ko'rinyapti. Hozir printf bilan scanf'ni ko'rib chiqdik. Endi xuddi shunday dasturda print scanf va printf funksiyalaridan foydalanish bilan birgalikda cout va sin degan funksiyalar mavjud. Bu funksiyalar iostream kutubxonasida mavjud bo'lib, std kalit so'zi orqali tavsiflanadi. Ya'ni sin operatori ma'lumotni klaviaturadan kiritish uchun ishlatiladi std 2 nuqta sin orqali va cout konsolga chiqarish esa bu ham demak std orqali ishlatiladi sin demak kiritish uchun cout esa chiqarish uchun mana bu std 2 nuqta qo'yilgan std 2 nuqta qo'yilgani bu o'sha standart kutubxonalar fazasida turganligini bildiradi Mana shu so'z yozilmasa, demak, bu dasturda mana sin va cout'ni qo'llab bo'lmaydi. Mana shunga doir misollarni ko'rib chiqamiz. Xuddi hozir bajargan amallarimizni mana shu std sin bilan ko'ramiz. Demak, yangi fayl ochamiz. Buning uchun demak,
Mana dasturda yangi fayl ochamizda. Demak, include. Vaqtimiz kam qoldi. Ochishni ko'rsatib yuboring domla, men ham. Demak, faylga kirasiz, new dan source fayl qilasiz mana. Source fayl yoki bo'lmasa mana bu yerdagi o'sha fayl degan so'zning tagida turibdi mana. Mana shuni bossangiz yangi ochiladi mana source fayl degan. Include qilamiz. Your stream. Int main int a b o'zgaruvchilarni aniqlab oldim. Endi shuni kiritishni ekranda kiritishni qaraymiz. Sin a xuddi shunda yana std sin b. E'tibor bering, mana bu kiritish oqimlari. Kiritishda, demak, katta belgisidan foydalanamiz, katta ikkita ketma-ket belgisidan foydalanamiz. Chiqarishda esa kichik belgilardan foydalanamiz. Int c o'zgaruvchisini e'lon qilamanda, o'sha kiritilgan ikkita sonning qiymatini c ga ta'minlayman. A plus b deb. Va ekranga chiqarish uchun std cout mana qarang kichik belgisidan foydalandimda qo'shtirnoq bilan natija c teng deb yozib mana bu yerda seni chiqar deyman. Demak, mana bu yerda dasturning yakuni uchun return 0 ni yozib qo'yaman. Demak, dasturni ishga tushiraman. Dasturni ishga tushirishdan oldin saqlashim kerak. Demak, qo'shish deb yozib qo'yaman faylning nomiga va saqlayin tugmasini bosaman va dastur mana dasturda xatolik yo'q ekanligi to'g'risida ma'lumot mana bunday chiqadi sizni ekraningizda ham errors 0, warnings 0 deb chiqadi. Qolgan qismlari demak, kompilyatsiya vaqtiga bog'liq. Endi natijani kompilyatsiya qilib bo'lganda F9 orqali kompilyatsiya bo'ladi, F10 orqali natija ekranga chiqadi. Demak, mana ekranda turibdi. Mana ekranni ko'ryapsiz. Ekranni ozgina kattalashtiramanda, demak, menda masalamda ikkita sonni kiritish bor edi. Demak, A ning qiymatini kiritaman. Demak, masalan, 37 kiritdim va B ning qiymatini kiritaman, 26. Mening programmam ikkalasining yig'indisini chiqarish kerak edi. Mana natija C teng 63 deb chiqarib beryapti. Ko'rdinga natija? Bitta yozib ko'raylik, boyagi ekranni chiqarib turing keyin. Mana. Men hozir bu mana bu ekranni yopay, unisini chiqaraman. Mana. Xuddi shu. Ha, mana shu. Shaklda yozing. Demak, vaqtimiz 1 minut qoldi, iloji bo'lsa tezroq rasmiga o'tib qolamiz. To'xtab qoladi hozir. Domla o'zi ko'rsatmoqchi bo'lgan narsangiz boya ko'rsatdingiz, o'xshamay qoldi-ku. Qaysi? Sonni qiymatini kirgizmoqchi bo'ldingiz-ku, klaviaturada. Bu o'zi xuddi shu narsami? Ha, bu boyagisida print orqali kiritdik. Hozir endi sin orqali kiritishni o'rganyapmiz. U yerda ham o'zi bu nimalarda qo'llaniladi, ishlatilishi? Qarang, siz masalan dasturda ishlayotgan vaqtingizda klaviaturadan qiymat kiritasiz. Masalan, Excel dasturida yoki Word dasturida yoki boshqa dasturlarda xuddi shu narsalarni kiritishni ta'minlash uchun biz programma orqali mana sin degan operatordan foydalanar ekanmiz. Klaviaturadan kiritilgan qiymatni qabul qilish uchun. Cout degan